umrlar bo'ladiki, tirigida o'likdir. Umrlar bo'ladiki, mangulikka tirikdir. Xotira uyg'onsa go'zaldir, go'zaldir. U bolaligidanoq juda sho'x, tinib tinchimas, o'g'il bolalardek qat'iyatli, bir so'zli edi. Katta maydonlarda bolalar o'rtasida kurash bo'lganda, u o'g'il bolacha kiyinib olib, tengqurlari bilan kurashar va hamisha g'olib chiqardi. U mashaqqatlardan chekinmas, g'alabalarga orzumand, faqat oldinga intiluvchan inson edi. Uning bu xislatlari aktrisalik faoliyatida ham hamisha qo'l keldi. Uning hammani hayratga solgan roli Arshin Mol Olon komediyasidagi xizmatchi qiz bo'lgan deb ta'riflashadi. Bugun O'zbekiston xalq artisti Maryam Yoqubovani Xotira uyg'onsa go'zaldir loyihasida yod olamiz. Taniqli kino va teatr aktrisasi Maryam Yoqubova 1909-yilda Buxoroda tug'ilgan. 1924-yilda Moskvada, so'ngra kinorejissyor Boris Chaykovskiyning kinoaktyorlik studiyasida tahsil olgan. Maryam Yoqubova 1929-1932-yillarda Milliy teatr qoshida tashkil etilgan ishchi sayyor teatrda mehnat faoliyatini boshlab, bu yerda sahnalashtirilgan spektakllarda asosiy rollarni ijro etadi. Ishchi sayyor teatri tarqatilib yuborilgandan keyin Maryam Yoqubova Milliy teatrning asosiy tarkibiga o'tadi. Aktrisa 1939-yilda Muqimiy nomidagi teatrga ishga kirib, to 1941-yilgacha shu maskanda qizg'in faoliyat ko'rsatadi. Teatrdagi faoliyati mobaynida yaratgan etchil, xushchaqchaq va dono Maysara obrazi uni elga tanitadi. Maysaraning ishi spektakldagi bu ijrosi juda ishonarli, tabiiy chiqqan. Yuksak mahorat bilan ijro etilgan bu rol uni keng jamoatchilikka yaqindan tanitadi va katta shuhrat keltiradi. Komediyadagi dono va tadbirkor Maysara obrazi tomoshabin mehriga sazovor bo'ldi va yuksak baholandi. Oyim 26-yilda Moskvada o'qiganda yana studiya kinoaktyoriga ham o'qishga kirgan edilar. Kinoni juda ham yaxshi ko'rganlar. Tamara Yoqubova, katta qizi. O'sha paytlarda ruschani uncha yaxshi bilmasdilar-da Moskvada. A u paytda kino ovozsiz edi. Oyim juda ham nima xushtor bo'lgandi o'sha paytdagi kino yulduzlarga, Meri Pikford, Douglas Fairbankslar bor edi. Keyin havas qilib o'rtog'imdan Adolat Ko'chqarovimdan xat yozishgan Meri Pikfordga, Gollivudga. Aytishganki, biz ham aktrisa bo'lgimiz keladi. Shu qiyin bo'lmasa bizga portretingizni yuboring, avtografimdan. Shu yuborishdi Gollivud Meri Pikfordga i eslardan chiqibdi de. Keyin bir paytda 2-3 oy o'tgandan keyin shu mundan qolib ketdi shu ish. Lekin o'sha oyimi orzusi qattiq edi de. Keyin o'sha Chaykovskiy nomidagi o'sha paytda Boris Chaykovskiy degan rejissyor bor edi. O'shani kurslarini oyim bitirgan. 29-yilda Toshkentga kelganda endi kino kam olingan o'sha paytda soyabon araba olishuvdi deb oyimni aktrisa praktikantka deb o'sha guruhga taklif qilishdi. Yo'ldosh Akzamov, Rahim Pirmuhamedovlar bor edi o'sha guruhda. O'sha syomkalarni yaqin ko'rgandi. Undan oldin 25-yilda oyim Moskvada Ledenoy dom degan o'sha filmda epizodda chiqqan. Paranjimidan tushgan o'sha paranji kerak ekan, faqat oyimda topildi. Keyin 30-yillarda oyim bir ikkita filmda suratga olingan, Mej Rappom Rus degan studiyada. Maryam Yoqubova deganda beixtiyor yuzingizga tabassum yoyiladi. Nega desangiz, u kishi nihoyat darajada dilkash odam bo'ladi. Hozir javob. Temur Malik Yunusov, taniqli kino rejissyor. Bundan mana 50 yillar muqaddam Maryam bopa bilan shu milliy teatrimizni, o'sha paytdagi Hamza teatrini spektakllarda bu kishini o'ynagan rollarni ko'rib, biz yosh toliblar u kishiga katta bir havas bilan qarar va u kishini sahnada o'zini tutishlarini, undan keyin adabiy tilni nihoyat darajada mukammal egallaganliklari, u kishini o'ziga xos bo'lgan bir ovozlari,
umuman şu ilgariga şu milliy teatrimizni aktyorlarini o'ziga xos bir ovoz uslublari bo'lardi. Olim Xo'jayevni ovoz uslubi Shukur Burhonnikiga o'xshamasdi. Yoki Abror Hidoyatovni ovoz uslubi Obid Jalilniki. Xuddi shuni singari Maryam Yoqubovani ovozi ham Sora Ishontorayevaga yoki Zaynab Sadriyevaga yoki Toshxon Sultonovaga bularga o'xshamasdi. O'ziga bir xosligi bor edi. Undan keyin u kishida ma'lum birligi o'zlarini bir viqoriga ega bir aktrisa edilar. Shuning uchun u kishi mana Xonzoda rollarini o'ynaganini, ijro etganlarini ko'rganman. Bundan tashqari biz masalan shu o'sha paytda yosh talablar Hamza teatrini spektakllarida ommaviy sahnalarda chiqardik-da, shunda opa Gamlet spektaklida, Gamletda u kishi Gertruda rolini o'ynardilar. Gamletni bir gal Olim Xo'jayev, bir gal Shukur Burhonov o'ynadilar, bir gal Zaynab Sadriyeva Gertruda, bir gal Maryam Yoqubova Gertruda rolini o'ynadilar. Shuning uchun biz o'sha talablar uchun ularni ijro madaniyati ularni ijro uslublari bizni nihoyat darajada o'ziga rom qiladi. Chunki har birlaridan nimanidir olishga harakat qilardik. Shu ayniqsa masalan shu ko'z o'ngimda turadi. Shukur aka Gamlet, Maryam Yoqubova Gertruda shu onasi bilan uchrashuv sahnasi bo'lardi. Shu sahna nihoyat darajada ta'sirchan bo'lardi. Bu ona bilan bolani o'rtasidagi yoqimsiz bir suhbat, onaga nisbatan o'g'lini aytayotgan tana dashnomlari va shu tana dashnomlarni eshitib turib, hazm qilib turib, qandaydir bir ichki onalik tuyg'ulari uyg'onib turgan holda qaraganlari hali hamon ko'z o'ngimda turadi. Shuning uchun Maryam opa qaysi bir spektaklda o'ynamasdilar, shu spektaklda o'sha kuni nazarimda sahna bir ochilib ketganday, yorishib ketganday bo'lib tuyulardi. Shuning uchun men doimo bir mahliyo bo'lib qarab turardim shu opani ijrolariga. Yoki Gang daryosining qizida qisqagina bir nimada bo'lardi, epizodik rollari. Lekin shu rolni ham ijro etganda shundoq ijro etardilarki, ba'yni siz masalan o'sha Hind diyoriga borib qolganday shu Hind nimalarini ayolini bir qiyofasiga kirgan Maryam opani ko'rgandek bo'lardi. Endi bundan tashqari Maryam opa nafaqat Hamza teatrida, shuningdek Rus teatrida ham masalan aytaylik Maysarani ishini o'ynaganlar, Muqimiy teatrida Maysarani ishini o'ynaganlar. Shuning uchun bu aktrisani nihoyat darajada diapazoni bir keng aktrisa edi. Undan keyin nihoyat darajada o'qimishli, u kishi Moskvada san'at institutini tugatgan, shundan bo'lsa kerak u kishida professional munosabat rol ustida ishlashga munosabat nihoyat darajada kuchli edi. Maryam Yoqubova 1941-yilda Milliy teatrga ishga taklif etiladi. Bu mashhur ijodiy jamoadagi ko'p yillik faoliyati jarayonida 100ga yaqin rollarni muvaffaqiyatli ijro etadi. Maryam Yoqubova erkin, samimiy, sodda va aniq ijod qila oladigan aktrisa edi. Uning ijodi nihoyatda serqirra. Xarakterli rollarni ijro etuvchi aktrisa sifatida ham, ijobiy va salbiy tipdagi onalar galereyasini yaratishda ham, psixologik rollarni qiyomiga yetkazib o'ynashda ham o'z ijro uslubi bilan ajralib turadi. U yoshi o'tib qolgan keksalar rolini ham qoyilmaqom etib ijro eta olardi. Salbiy tiplarni ham, ijodiy qahramonlarni ham ko'ngildagidek ijro etadi. Komik xarakterlar ustasi, chuqur psixologik obrazlar qiyofasiga kirishni ham uddalaydi. Zamondoshlarning obrazini ham, tarixiy obrazlarni ham maromiga yetkazib yarata olgan. Maryam Yoqubova o'ynayotgan roli qaysi davr, qaysi millatga, qaysi toifaga mansubligidan, kasb-koridan qat'i nazar, istagan qiyofaga kirib, obrazni kamolga yetkazib yaratgan. Aktrisaning yana bir yutuqlaridan biri unda so'z va harakat uyg'unlashib ketgan edi. Aktrisaning qalb ko'zgusi juda ravshan edi. Obrazga oid har bir mayda narsa ham uning uchun alohida ahamiyat kasb etgan. U o'zi yaratgan xarakterni butun turmushi bilan ko'z oldiga yaqqol keltira olardi. Hayot haqiqati bilan badiiy haqiqatni uyg'un o'zlashtirgani uchun Maryam Yoqubova o'zini rolda va rolni o'zida yaxshi his eta olardi. Maryam Yoqubova, men o'ylayman, o'zbek kinosining eng ajoyib, eng iste'dodli, qanaqadir bilasiz, faqat o'zigagina xos bir uslubga ega bo'lgan aktrisa. Birgina mahallada dedi gap filmlardagi obrazlarning o'zi Maryam opani o'zbek kinosi tarixida muhrlab qoldi. Men bittagina shuni obraz bilan, men o'ylayman, Maryam opa juda katta bir maktabga, juda katta bir aktyorlik mahoratiga, juda katta bir yo'nalishga asos bo'lgan aktrisalardan biri. Feruza Nodirova
Kino şunas. Maryam pana kızlar bilan men bevosita birgalikda ishlash vaqtiga muassar bo'lganman. Tamara Yoqubova bilan jurnalist, qizlar jurnalist o'zingiz bilasiz, kino sohasidagi juda katta bir jurnalist, ijodkor. Tamara opa onalar haqida juda ko'p hikoya qilib berardilar menga. Maryam opa nafaqat yaxshi aktrisa, balki uyda yaxshigina mehribon ona bo'lganlar. Garchi ko'rinishlari bir nima deydi, badjahl, qanaqadir o'ziga hech kim yo'latmaydigan, bir sir boy bermaydigan bir inson bo'lgan bo'lib ko'rinsalarda, lekin hayotda juda samimiy inson bo'lganlar. Chunki suratga olish maydonida ham o'sha atrofdagi partnyor aktyorlarga nisbatan ham juda ham mehribon bo'lganlar. O'sha agar yoshroq aktyor bo'lsa, qanaqadir o'zlarining maslahatlari bilan ko'p yordam berardilar. Rahmatli otam Turd Nodirov ham Maryam opani juda ham ko'p xotirlardilar, chunki o'sha mahallada tugab filmni operatori bo'lganlar. Syomka jarayonlarini ko'p eslaydilar. O'ziga yarasha bir salobatlari bo'lgan, lekin o'zlariga juda e'tiborli ayol bo'lganlar. Syomka paytida, syomkadan ancha muddat avval kelib, o'sha sahnaga, o'sha olinadigan lavhaga juda jiddiy tayyorgarlik ko'radigan inson bo'lgan ekanlar. Rahim Pirmuhammedov bilan birgalikda bo'lgan sahnalari, o'sha paytda yosh aktrisa bo'lishgan o'sha uchta qahramon qizlar. Ushlar bilan bir hamkorlikda sahnalarni eslardilar va ssenariyga bir erkin yondashadigan bir aktrisa bo'lganlar-da. Syomka jarayonida bir improvizatsiya qilib, o'sha obrazlariga bir yangicha sayqallar, yangicha bir shtrixlar bergan ekanlar. Oyposhi obrazi Maryam opani juda ham ko'p bir fantaziyalari deymizmi, o'zlaridan bir improvizatsiyalari natijasida mana shunaqa bir ajoyib xalqdan chiqqan obraz bo'lgan, xalqchil obraz bo'lgan. Men o'ylaymanki, Maryam opani boshqa filmlarga nisbatan aynan shu obrazlar orqali tomoshabin taniydi, lekin Maryam opani kinoda yaratgan 20dan 30dan ziyod obrazlari bor. O'ylaymanki, Maryam opa ham shu o'zbek kinosida o'zlariga yarasha bir munosib o'rin qoldirganlar va o'sha bugungi yosh avlod aktyorlari ham Maryam opadan juda ko'p narsa o'rganishlari mumkin. Aynan o'sha obrazga yondashuv jihatdan, mahorat jihatdan, mas'uliyat jihatdan, rejissyorlarga nisbatan hurmat jihatdan Maryam opadan ko'p narsa o'rgansalar bo'ladi va Maryam opani qoldirib ketgan meroslari, tajribalari, mahoratlari, maktablari, men o'ylaymanki, hali juda ham ko'p uzoq yillar davomida yoshlarimizga bir katta bir nima deydi, boylik sifatida meros bo'lib qoladi. Oyimni shu teatrda desangiz, Maysarani ishi birinchi bo'lib oyim o'ynagan Muqimiy teatrda 39-yilda. Juda ham yaxshi ko'rardilar. Bu spektakl bir oy ichida har kuni premyera bo'lgandi. To'xtovsiz. Xonzoda rolini juda ham yaxshi ko'rardi. Salbiy bo'lsa ham, baribir shuni yaxshi ko'rardi. Kinoga ham olganda, o'sha Boyla Xizmatchini kinoga ham olganda oyim o'ynagan Xonzodani. Juda ham o'sha kino mashhur bo'lgan. Xonzoda oyimni eng yaxshi ko'radigan. Keyin Paranji sirlari degan spektakllari bor edi. 56-yillarda qo'yilgan Shahida Magzumova tomonidan Mastura Yallani o'ynagan Mastura Yallachi. U ham juda ham xarakterni yaxshi o'shanda Yayrapa Xolisxonni o'ynagan. O'zi spektakl Xolisxon edi-da, Paranji sirlari deb qo'yishgan. Yayrapa Xolisxonni o'ynagan menga bir kuni aytgandilarki, shuma orzu qilardim, qachon mana shu oyinni yoshiga yetib shu rolni o'ynagim kelardi. Shunaqangi oyin yaxshi o'ynaganki, men kulislarni orqasida turib qarab turardim degandilar. Boyla Xizmatchi qo'yildi. Yetim Bobojonov o'sha piyesani sahnaga qo'ygan rejissor. Menga aytdiki, Maryam, senga munosib xonzoda roli bor. Sen shuni o'ynagin, dedilar. Tayyorladim. Keyin men o'shanda Muqimiy teatrida ishlardim. Xonzoda teatrosini o'zim yaxshi ko'rardim, boshqatdan qaytib o'tdim. O'tdimda xonzodani tayyorlab ko'rsatdim. O'ynaganimdan keyin yetimaka ko'rib aytdilarki, yaxshi, lekin senda g'azab yetishmayapti. Yumshoqsan, dedilar. O'shandan keyin men o'sha zamon, o'sha davrdagi haligi daqa xotinlarni ko'rganman. Serg'azab, hasadgo'y, haligi xasiz, mol-mulk deb mukkasidan ketgan xotinlarni tanirdim o'sha davrda. Shularni ko'z oldimga keltirib,
uzunçalik talqın etip oynadım. Şundan keyin ikinci oynashimda yetimaka ettiler ki, ha mana barakalla, mana endi haqiqi xonzoda bo'lding. Yaxshi, mana shunday davom etgin, dedilar. Meni xonzoda poshsho dedilar. Senga doni qizi men bilan teng bo'lmoqchimisan? Bir haram bola bilan boyni o'zingga rom qilib olding. Bola bahonasida uning mol dunyosiga ega bo'lmoqchisan. Xo'sh, men bu dargohga nimaga ovni yuribman? Boyni husnigami? Shirin so'zlarigami? Butun vujudim bilan jinkanaman uzuqni boydan. Menga uning mol dunyosi kerak. Lekin nima qilayki? Farzand yo'q, farzand. Hammasiga sen chansamarsan sen. Yo'q. Men bu ishga yo'l qo'ymayman. Mirosga uzatilgan o'sha panjalaringni jodi bilan qirqaman. Bolangni birdamas birda boshini yanchaman, zeb zinnatimni sotaman, qoshimni qoqaman, seni yo'q qilaman. Seni. Mana shu xonzoda to'g'risida juda ko'p ajoyib hodisalar boshimdan o'tgan. Shularni gapirib bermoqchiman. Eng talantli, ajoyib rejissyorlardan Latif Obidovich Fayziyev bu asarni, ya'ni Boyla xizmatchini ekranlashtirmoqchi bo'ldilar. Moskvadan qaytib kelgandan keyin 2 oyda syomkani tamom qildilar. Film spektakl qilmoqchi edilar, lekin film spektakl emas, film bo'lib chiqdi. Juda ham ko'p xalq qatnadi. Hatto paranjili kampir xotinlar ham kelib ko'rishdi. Bir kuni tramvayda ketyapsam, yoshgina chiroyli juvon qo'lida emadigan bolasi bilan o'tirgan ekan. Men haligi bolaga barmoqlarimni o'ynatib, o'zimga qaratib, chaqirsam qiqillab kulib, o'zini menga tashladi. Olaman desam, qo'limga bir urdi. Haligi juvon, qo'ying, siz bolalarning dushmanisiz. Siz befarzand xotinsiz. Ha, nima qilasiz birovlarning bolasiga qo'l solib? Voy tavba, kechirasiz bilmabman, dedim qo'ydim. Keyin o'ylasam men bu juvon albatta haligi boyla xizmatchi filmini borib ko'rgan bo'lsa kerak deb ichimda o'yladim-u indamadim. Keyin o'sha tramvayda o'tirgan bir yigit, "O' xonim, rasasiz, haligi san'atga tushunar ekansiz-u. Bu kishi xonzoda emaslar, bu kishi Maryamxon opa-yu. Bu kishi faqat xonzodani o'ynab berdilar. Mana shunaqa bo'lgan ekan bir zamonda" deb. "Qo'yinga, qana xotinsiz" deb qo'ydi. Hamma tramvaydagilar kulib yuborishdi. Keyin men sekingina o'rnimdan turdim-da, men aytdim, "Xayr, yaxshi qoling. Kechasi qizchangizga ertak aytib beraman. Yaxshilab quloq soling." "Voy o'lay, haligi ertakchi opam shulardimi?" deb gapirib qoldi haligi xotin. "Nega, ha, shu kishi ertakchi xolangiz bo'ladilar. Ertakchi opangiz bo'ladilar" deb odamlar gapirib qoldi, men bekatda tushib qoldim. Mas'uliyatni his qilgan holda mana repetitsiyalar davomida qarab o'tirardik, bular hali stol atrofida o'tirib o'quv bo'lardi. Avval o'qib shuni rejissyor boshchiligida matnni hazm qilish jarayoni va matnni o'zlashtirish bir jarayoni bo'lardi. Mana shu jarayonlarda bilardimki, so'zlar bu opani diliga qo'ngan, fikrga qo'ngan, tiliga ham qo'nib erkin bir parvoz qilardi so'zlari. Hamma gap so'zni shunday aytildi. Endi masalan biz hayotda gapirganimizda o'ylab, haligi nima qilib, haligi so'zlarga bir mana shu gapni gapirayotgan paytimda bunga zalvorlik gapiraman, buni bundoq gapiraman demaymiz. Chunki u tabiiy bir ohat. O'sha opani ijrosida ham mana shu tabiiylikka erishish jarayoni bor edi. Mana shularni ko'rib biz ko'p havas qilardik. Hay, aylanay o'g'rigina bolam. Boshimda shunday musibat turganda ko'zimga uyqu keladimi? Mana 6 oy bo'ldi. Biror soat mijja qoqib uxlaganim yo'q. Kunduz kunlari garangday dovdirab yuraman. Biror yerga o'tib mizg'iganday qush uyqusi qilaman. Kechalari xayol olib qochib ketadi. Maryam Yoqubova obraz yaratishda hamisha ichki haqqoniyat yo'lini tutardi. Ichki kechinmalarni hayotiy talqin qila bilgani uchun ham u yaratgan obrazlar bir-biridan keskin farq qilardi. Tomoshabin esida uzoq saqlanib qolardi.
Maryam Yoqubova mehnatini qimmatbaho toshga shakl shamoil beruvchi, uni jonlantiruvchi sangtaroshga qiyoslasa bo'ladi. Har bir obraz uning gavhari. San'atkor ham sangtarosh kabi mehnati bilan qadr topgan. U yaratgan obrazlar san'at gavhariga aylandi. Aktrisa o'z ustida ishlashni hech qachon to'xtatmagan. Yangi-yangi detallar, yangi harakat, yangi imo ishoralar topib, obrazlarni takomillashtirib borgan. Shuning uchun ham u yaratgan qahramonlar qiyofasi to'laqonli, ehtirosli, jozibali. U o'zi yonib, boshqalarni ham yondira olgan. Kino redaksiyada ishlagan paytlarimiz kino redaksiya bor payt televiziyada. Maryam Yoqubova kelardilar-da, shunda aytgandilar, o'sha bizni yaxshi ko'rib ko'radigan barcha filmlardagi taqinchoqlar, kiyimlarni Maryam opa o'zlari olib kelar ekan. Lekin buni hozir ham televiziya orqali ko'p namoyish etiladi. Kuzatsangiz, bitta taqinchoq ikkinchisini takrorlamaydi. Shoira Ravboyeva kinoshunos. Hamza Umarovda shunaqa odat bor ekanki, buni balki hamma aktyorlarga bir qo'llanma sifatida ko'rsatish kerakmi? Hamza Umarovda bitta yon daftarcha bo'lar ekan. Mana bugun qaysi sahnada gap tugadi, qaysi kiyimda edilar, tugmani nechinchisigachon ochilgan, nechinchisigachon yopilgan, nima oyoq kiyimda, hammasi yozilgan bo'lar ekan-da. Oyim shunaqangi ishini yaxshi ko'rganki, shu kichkina bo'lsa ham, katta bo'lsa ham rolni zavq bilan o'ynardilar-da. Mana masalan, men o'sha Maftunning Man kinoni misol keltirishim mumkin. O'sha bitta ikkita ko'rinishdi. Zunchik bilan ketyapti-ki, Nabir Rahimovda so'raydi-ki, artistlarga ko'p pul to'laydi deb aytishadi, shu gap rostmi degan. Hamma o'sha kichkina bo'lsa ham epizodni hamma o'shani eslaydi. Shuning uchun aytishadi-ki, kichkina rolni bo'lmaydi, kichkina artistlar bo'ladi. Katta artist bo'lsa kichkina rolni ham shunaqa o'ynaydiki, shu odami esida qoladi. Shuning uchun oyim xursand bo'lardi. Syomkaga chaqirishsa o'sha nashtarlarda ham o'ynagandilar. Nashtar o'zi syujetlari kichkina-kichkina edi, lekin oyim juda ham xursand bo'lib rol berganda juda ham xursand bo'lardi. Kichkina bo'lsa ham baribir borib o'ynardi. Jahon g'ibat ila buxtonga kondur, qilichdin nayzadin buxton yomondur. Navoiy hech qachon buxtonchilarga quloq solgan emas, solmas ularga. Yana rost aytasiz, rost. Xuddi shunday. Kelib ravshan qulur kulbamni kunday. Gulim. Ana. Gulim. Alisher. Ko'zim chiqsin seni ko'rguncha mundoq. Kesilsin til seni so'rguncha mundoq. Alisher. Nomusim orim o'zimda. Alisher yo'q sira yolg'on so'zimda. Ishonchim zo'r gulim, sen sof erursan. Bahor osmoniday shaffof erursan. Tubanlik changidan xoli falaksan. Parisan gul yuzim, ursan malaksan. Maryam Yoqubova so'zlarini to'g'ri talaffuz qila olishi, ibora va harakatlarni o'rinli ishlata bilishi, muhimi ato etilgan mahorati bilan mashaqqatli ijodda o'z yo'lini topgan zahmatkashlardan biri edi. Maryam Yoqubova kino san'atida ham muhim o'rin tutadi. U O'zbekistonda birinchi bo'lib 1920-yillardayoq kino sohasida ta'lim olgan professional o'zbek aktrisasidir. U 1925-yilda ilk bor Yah uy filmida suratga tushib, Tashlandiq qiz rolini ijro etgan. 30-yillarda rejissyor Petrovskiyning Tug'urishganlar filmida jurnalist, Trefmanim filmida yo'l ko'rsatuvchi qiyofalarni yaratadi. Maryam Yoqubovaning kinodagi rollari katta yoki epizodik bo'ladimi, dramatik yoki hajviy bo'ladimi, aktrisa uchun buning ahamiyati yo'q edi. Har bir rolga katta mas'uliyat bilan juda jiddiy yondashar va yorqin, esda qolarli obrazlar yaratar edi. Tomoshabinlar tomonidan juda iliq kutib olingan Mahallada du-du gap kinokomediyasidagi Oyposhsha obrazi o'ziga xos hukm farmo, farzandi baxti, xonadon obro'si uchun jon jahdi bilan kurashadigan shaddod ayol. Oyposhsha obrazini aktrisa shunday mohirona ijro etganki, bu rol go'yo Maryam Yoqubova uchun yozilgandek. Oyposhsha obrazi hali hamon yoqimliligi, hazil, piching va kesatiqqa boyligi bilan tomoshabinlarni o'ziga maftun etmoqda. Jonimni qo'qing. Kirgin toningiz bo'lay. Xo'pdek. Xo'pdek qoling. Daraxtni silkitsa yigit yog'iladi. Hammani oldida meni sharmanda qilmang endi. Oyoqlaringizga poyandoz bo'lay. Xo'pdek qizim endi. Xo'pdek qoling. Onaning ko'z yoshini ko'rsam, ko'nglim buzilib ketadi. Mayli.
Meros. Dilingizni og'ritgan bo'lsam, meni kechira qoling qizim, xo'pmi? Rahmat. Bolam, xushbelgina, ko'yni ochiq, yaxshigina qizga o'xshaydi-ku, a? Ko'rib turibsiz-ku, ayajon. Juda ham alomat qizdi. Ha? Rostdanmi? Rost. Unday bo'lsa, qo'sha qaringlar, bolalarim. Voy, gilgitdan bo'lay. O'zi borgulay. Tasadduq bo'lay. Ilohim baxtli bo'ling, qizim. Ser farzand, ser davlat bo'ling. Oddigina bir epizod olib qaraydigan bo'lsangiz, haligi Maftuniyman filmida. Oddigina bir epizod yugurib haligi san'at devoni bo'ynagan nimada hozirgi masalan milliy bog'imizni oldidan yugurib chiqqandan Rauf Boltayev militsionerni o'ynaydi. Maryam opa o'sha yerda zont taqib chiqib keladigan joyini. Yoki bo'lmasa o'sha Nabrahim chiqib kelayotgan paytda ikkalalari uchrashib nima olyapsizlar deb qiziquvchanligi haligi ayollarga xos bo'lgan ortiq darajada haligi qiziqadigan ayollar bor. Shunaqangi bir narsalarni sirlarini bilib boshqa qiladigan yoki bo'lmasa Shohrat Abbosovni bu mahallada duduga filmidagi rolni ko'z oldingizga keltiring. Bu kishini Lutxonim Sarimsoqova bilan bo'ladigan sahnalarni oling. Yoki bo'lmasam darchadan chiqib kelayotgan paytda tiqilib qolishini qarang. Yoki bo'lmasam haligi eriga ovqat nima qilayotgan paytda o'g'liga issiq sovuq qilingan nimani solib, buni kavlashtirib, aralashtirib shuna turgan paytini olasizmi? Yoki bo'lmasam Kirma Boltayeva bilan sahnada haligi ovozlarini baqirib chaqirib haligi konservatoriya deganlari agar konservatsavod bo'lsa deydigan joylari shularni ko'rib turib aytasiz-ki, bu xarakterini qandoq topgan bu opa? Bu opa meni nazarimda shunaqaki bu opa bu haligi muallif aktyordi. Ijrochigina emas, muallif, ya'ni u o'zidan qo'sha olardi. O'zini berilgan ssenariydagi so'zlarni o'zi bilan qoniqib qolmasdi. Nazarimda o'zlari ham shu so'zlarni topib, eshitgan keyinchalik tomoshabin ko'rgan, eshitgan so'zlari naqadar bir xalqchil ekanligi, bu topib gapirganligiga qoyil qolmasdan iloj yo'q. Hayotda juda ham quvnoq, o'sha ba'zilarni o'tirishlarni yaxshi ko'rardi, to'ylarni, xumraygan odamlarni yoqtirmasdilar, anekdotlarni yaxshi ko'rardilar. Keyin muzikalarni juda ham yaxshi ko'rardilarki, ashula yetardilar o'zlari 7 yil musiqa teatrda ishlaganlar. Svirdlov nomidagi o'sha Halima Nasirova, Tamara xonimlar, Mukarampa o'sha teatrda 30-chi yillarda ishlashgan. Keyin Muqimiy alohida bo'lgan, Navoiy alohida bo'lgan opera bilan muzikalni drama oyim shu 3 yil Muqimiy teatrida ishlagan. O'sha yerda ham ashula ham aytgan, laparlarni ham aytganlar. Chiroylikkina ovozi bor edi. Oyim juda ham chiroyli o'yinga tushardilar, ashula aytardilar. Menga hech narsasi o'tmagan, u hayron qolardiki, mandan ham shunaqa bola tug'iladi deb. Yo'ldosh Azamov Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romanini ekranlashtirar ekan, asardagi bosh rollardan biri O'zbekoyim rolini Maryam Yoqubovaga topshiradi. O'zbekoyim kuchli va tadbirkor, o'z hukmini o'tkazishni yaxshi ko'radigan murakkab xarakterli inson. U ana shu hukmronlikka erishish yo'lida o'z o'g'li Otabekni va jamiyatdagi katta mavqega ega bo'lgan Yusufbek hojini ham juda ustalik bilan tavbe qilmoqchi bo'ladi. U kumush va Zaynatlarga o'z farzandiga bo'lgandek onalarcha mehribonlik ko'rsatadi. Ular haqida o'ylaydi, ularga g'amxo'rlik qiladi. Lekin bu urinishlari afsuski sodir bo'lishi mumkin bo'lgan fojianing oldini ololmaydi. Chunki O'zbekoyimning o'zi ham u yashaydigan ijtimoiy muhit va davrning mahsuli hamda qurboni edi. Ustozimiz Maryam Yoqubova haqida qancha gapirsa ozdi. Ajoyib inson edilar. Men juda ham bir baxtli yosh aktrisalardan biri edim deyishga haqqim bor o'sha paytda. Shunaqangi ajoyib ustoz bilan ajoyib inson, juda katta harf bilan yoziladigan, hammasini ismlarini ham inson sifatida ham katta harfni yoziladigan ajoyib, mukammal inson bilan birga ishlagandan, behad yaratgan egamdan minnatdorman, taqdirdan minnatdorman. Gulchehra Sa'dullayeva, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti. Maryam opa juda ajoyib edilar. Birinchidan xushchaqcha, hayotni sevadigan, quvnoq ayol edilar. Biz yoshlar ularga qarab intilardik, ko'p narsani o'rganardik. Hattoki hech esimdan chiqmaydi, san'atdan xabari yo'q. Birinchi filmim, debyut filmim, yoshgina qizaloq, juda qiynaganman ulug' aktyorlarni, yana Yo'ldosh aka Azamovlarni. Bir sahnada injiqlik qilib, o'pmayman, o'pmayman, Otabekni o'pmayman deb yig'lab o'tirganman. Endi kichkina qizman, nega o'pmaysan? Axir sen Zaynabsan, uyalaman, uyalaman. Qanaqa
bo'lib, men ustozni o'lmasgan o'qiman deb rosa yig'laganimda Maryamga juda katta yordam berganlar. Hech kim ko'ndira olmagan meni. Men o'jarligim ham bo'lsa kerak, chunki yilim yo'lbarsda azni o'jarligim bor. Maryamga kelganlarda, "Ona qizim, senga bitta narsani o'rgataman" dedilar. "O'zing ko'p katta qizsan, aqlli qizsan. Sen gulchehrama Zaynab bo'ynavasan. Qaragin yoningda yigitni, ota beni go'zalligini qaragin. Ha, jinni voya. Ha, seni o'ninga mani qo'yib qo'ymaydimi Zaynab roliga? O'zim bilardim ota beni nima qilishi" deb rosa kuldirganlar-da, mani ichimdagi hali siqilib turgan nimalarni olib tashaganlar. Kuldirib-kuldirib hazil huzurlab. O'sha sahna eng chiroyli sahna chiqqan deyshadi. Bunda beqiyos mani emas, ustozim Maryam Yoqubani hissalari juda katta. Keyin yana ko'p nimalarni eslayman. Ikkinchi statsionarda yotardilar davolanishga. Men ham taqdir taqozosini birga bo'lardim deb. Mani xo'jayinimmi, yo qaynota qaynonammi ko'rgani kelishganda, nuqul hazillashardilar. "Keldinglarmi meni kelinimni ko'rgani? Zaynabxon tur choy damlabki. Qudalar kelishdi. Tur opki." Keyin o'g'illar kelsalar, "Mana ayoling bilan yotibman, Zaynabxon bilan xizmatimda turibdilar." Mana shunaqa qilib rosa kuldirardilar deb. Shunaqangi bir ajoyib beg'ubor ayol edilarki, endi men ba'zi yoshi ulug' ustozlarni qani edi deyman. Mana o'zimiz ham ustozlik yoshiga yetib qoldik. Ba'zilar, men tengdoshlarimga nisbatan aytayapman, ana shulardan andoza olsa, kibrlik qilishmasa. Endi ba'zi birlar yoshmi, yoshi ulug'mi, ikkita rol o'ynaydi, "Men endi buyuk odam ekanman" deb nazar pisan qilmaydi yoki yoshlarni mensimaydi. "U odamni qarang, men kichkinina, hali aktyorligim ham noma'lum hayotda. 17 yaşar kızalı. Yığılıp incikli kıyanı şuna kaçır öyle yollege salıp. Yani din saçlarıma maydalıp orup koyardılar. Sanatımızda aynıksa bana bu tezgar şiddetli zamanda sanatım cüdeyem şiddet bile alga kedi yaptı. Yani yıldızçıyla kopayıp kedi yaptı. Lekin şu yıldızçıyla'nın içi de mayla bir asır otsayım. Maryam Yoqubova yoşayan hakiki sanat ustaları ilahim yaratırsın. Yeni Maryam apa bula bir uzlarıge xos tarih. O'zlariga xos bir noyob, xudo yuqtirgan bir katta talant. Gulchehra Jamilova, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti. Katta bir iste'dodni endi qirralari son sanoqsiz. Bo'ladi komediya aktyori bo'ladi, tragediya aktyori deymiz, yoki lirikchi. Bo'ladi hamma narsa bor. Yana borligi shundaki, uni joy-joyida ishlatadilar shuni. Yana ishlatganlari ko'rinmaydi-da, buni hammasi tabiiy chiqadi. Shuning uchun ham sun'iylik Maryampada yo'q. Bular o'sha maktab deymiz, bular o'zlari maktab bir. Shuning uchun Maryampa bilan ishlash bu miriqib ishlaysiz. Sababi ularni bitta ko'z qarashlarini o'zi bir varo qog'ozdek gap shu qarashlariga shundoqqina sig'ib qo'ya qoladi. U gapga ham keragi yo'q. Shunchalik zargarlar nima beradi-ku toshni bezak o'shna qaydiladi. Har bir rollarida, har bir gaplarini o'zlarida takror qilib bo'lmaydigan bezaklari bordi. "O'g'lim, hali sen eshitdingmi, yo'qmi? Haytovur, biz seni ustingdan bir ish qilib qo'ydik." Aqlli kishilarning o'g'illari usta qilgan ishlari albatta noma'qul bo'lmas. "Biz seni unashib qo'ydik. Axir men uylanganman-ku. O'g'lim, Hasanalining so'ziga qaraganda qaynatang qizini Toshkentga yubarmas ekan. O'g'il ustirib katta qilgan onangga bo'lsa, kelin qayg'usi keladi. Axir yo'q. Kumushoy oldi men nima deganman? Sen bizni naslimizni ko'tarish o'rniga yerga urib bulg'ating. O'zingga qolsa shu marg'ilonlikni xotinga hisoblab ketaverar ekansan-da, uyatsiz. Xotin bo'lmasa nima axir? Andi, andi. O'zim abbalo. Ha, o'zi qalmiqdan tarqagan bo'ladir. Tushunmagan bo'lsang, haligi o'zi lo'lilarning bir toifasi. O'g'lim, onangni gapiga achiqlanma. Endi men bunday olib qaraganda aktyor sifatida endi o'lib yotibdi-da endi Kumush, to'g'rimi? Endi mana qarangki, o'sha qo'llarini bu yoqqa olib qo'yish, o'sha tuymalarini anaq qilib, nima qilish, hammasi bu atilabdan qilinmasdan o'z-o'zidan o'zlari nimasi bilan o'zlari qilganlar shu narsani. Uni rejissyor hech qanaqangi anaqa qilmagan, "Bundoq qilasiz, bundoq qilasiz. Umuman Maryampaga bundoq qilasiz" deb bitta ham rejissyor gapirmagan. O'zlari o'sha ichki tug'yonlari shuni o'sha yoqqa borish kelish. Endi rejissyor mana shu yerda to'xtaysiz desam, lekin o'sha joyga o'zlarini o'sha ichki dunyolaridek bo'layotgan holat bilan borardilar. Shu narsa bizda o'sha rejissyorlarda, aktyorlarda shunaqangi bir ibora bor. Bo'sh kelmagin shu joyga deyishadi. Endi to'lib kelishing kerak. Ana shunaqangi Maryam ham hamisha to'lib turardilar. Dada,
vücudum yanıp gidiyordu. Dişlenin canım. Canım. Albatta tuzalıp gidersin. Dişlenin. Atabik. Bikim. Boring. Dadam çakır yaptılar. En kıyın sahne, oğırdı kumuş ulayatken sahnede, kumuş da bakıradı. Uşa ulmaz yığla vardı diye uşa joyda otabik oynayan. Şuna kanki tasır kıyan oyum ovozu. Özüm haligi kino açıp ögenliğim için bu kişinin kino hayatı da bevasıda. Mesela şu Ötken Günler filmini suratga alış jarayonida bu kişi bilen birgelikde suratga tushganmiz. Ve halen ki epizodlarımız bir-birge duch kelmagan bo'lsa ham. Lekin şu bilen bir qatorda men şu filmga ovoz berish jarayonida Otabekka ovoz bergan edim. Shuning uchun opa bilen yonma-yon turib birge ishlaganmiz. Bundan tashqari juda dublajlarda ko'p birge ishlaganman. Opa nihoyat darajada şu dublajda ham so'zni egallashi juda oson edi. Maryam Yoqubova ijodida radio alohida o'rin tutadi. U O'zbekiston radiosi tashkil bo'lgan birinchi kunlardan boshlab to umrining oxirigacha turli radio postanovkalarida, radio jurnallarida va boshqa eshitirishlarda faol qatnashdi. 70-chi yillardan boshlab Maryam Yoqubova radioda bolalar uchun ertaklar o'qib, minglab yosh radio tinglovchilarining sevimli san'atkoriga, radio enagasiga aylandi. Bolalarning ichki dunyosini chuqur his etgan Maryam Yoqubova ertaklarni shu darajada chuqur samimiyat va xushchaqchaqlik bilan yoqimli ohangda o'qiradiki, radio tinglovchilar uning noyob iste'dodiga qoyil qolardilar. Assalomu alaykum kichkintoy do'stlar. Ertak tinglashga tayyormisiz? Qani, jingina o'tirib quloq solinglarchi. Hozir men sizlarga chumoli bilan pashsha haqidagi ertakni aytib beraman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan, bir chumoli bo'lgan ekan. O'zi o'yin qaroqroq bo'lsa hamki, juda mehnatsevar ekan. Uyga olib kelib, o'sha repetitsiya qilardilar-da, 100 dan ortiq deyishadi, bilmayman, kim 200 deydi, kim 100 dan ortiq deyishadi, ertaklarni aytib bergan deyishadi. O'sha ertakni kutayotganda televizorni o'chirib, borib radioni yoqishardi-da, o'sha ertaklarni poylab o'tirishardi. Oyimam juda ham yaxshi ko'rardi ertaklarni eshitdi. Oyimni ovozdan tanishardi bolalar. Keyin oyim bir kuni aytgandilar menga, katta yigitlar, mo'ylovli, soqoli chiqqan yigitlar, voy siz ertaklaringizni eshitib katta bo'lganmiz deysa xursand bo'laman degandilar. Iste'dodli san'atkor Maryam Yoqubovaning xizmatlari munosib taqdirlangan. 1955-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoniga sazovor bo'lgan edi. Hayotiy haqiqatni badiiy asarda uyg'unlashtirgan obrazlar yaratishda samimiyat yo'lini tutgan Maryam Yoqubova kabi aktyorlarning mehnati hamisha tahsinga sazovor. San'atga muhabbat bilan xizmat qilishni yuksak sharaf deb bilgan Maryam Yoqubova kabi insonlarning mahorati tufayli tomoshabinning sahnaga nisbatan chinakam hurmati va mehri abadiy qolaveradi. Maryam Yoqubova 1987-yilda Toshkentda vafot etdi. 20-asrdagi o'zbek ijrochilik maktabini eng yirik namoyandalardan bittasi, eng talantli namoyandalardan bittasi va o'zini ijrochilik mahorati bilan uzoq-uzoq yillarga o'zidan ajoyib yaratilgan bir simolarni qoldirgan buyuk aktrisani eslaysa. Umrlar bo'ladiki, tirigida o'likdir. Umrlar bo'ladiki, mangulikka tirikdir. Xotira uyg'onsa go'zaldir, go'zaldir.